Kim hushtak chaldi? Men sizlarga kim ovoz berganini ko'rsatmoqchiman. Kavkaz asirasi va uy operatsiyasida bu uchovlonga boshqa aktyorlar ovoz bergan. Masalan, Vitson. Bilmaysizmi, hojatxona qayerda? Bunda Vitsonning o'zbekcha ovozi Sadriddin Ziyovdinovga tegishli ekan. Margunovchi. Tunukni taraftarosh qiluvchi ablah. Padarlarni. Shopping militsiyaga telefon qiling. Men qarab turaman. Bu Yoqub Ahmedovning ovozi. Ana endi Nikulin. Sindirishim? Sindirishingiz Yarim taniya? yarim tani. Hammasini-ya? Albatta hammasini-da. O'ldirib qo'yaman. Bu betakror ovoz Nabi Rahimovga tegishli edi. Originalni ko'rsataman.